assalomu alaykum kanalimiz a'zolari kanalimizga xush kelibsiz bugun sizlarga plombirli zavarnoy krem qanday tayyorlanishini ko'rsataman buning uchun bizga saryog' shakar sut tuxum kraxmal kerak bo'ladi idishga tuxumni yaxshilab aralashtirib olamiz shakar kraxmal va tuz solib yaxshilab aralashtiramiz süt solib gazga o'rtacha olovga qo'yib tinimsiz aralashtirib turamiz bu kremni iloji boricha tagi qalin kastrulka yoki qozoncha ishlatishga harakat mana kremimiz kashasimon bo'lyapti to'xtatmay aralashtirib turish kerak mana kremimiz quyuq bo'ldi endi bu kremni sovutishga qo'yamiz kremimiz sovidi endi kremga saryog' solib mikserga baland tezlikda urib olamiz mana kremimiz tayyor bo'ldi bu kremimiz judayam mazali kremlardan biri ayniqsa медовый napoleon pirojnый булочhkalarda ishlatsa bo'ladi bu krem bilan bezasa ham bo'ladi formasini yaxshi ushlab turadi oqib ketmaydi bu kremni qilib ko'rishlaringizni tavsiya qilaman sizlarga yoqadi degan umiddaman agar video rolikim sizlarga yoqqan bo'lsa layke bosing va kanalimizga a'zo bo'ling kelgusi sonda ko'rishguncha xayr sog' bo'ling